Yulduz Usmonovani man haqiqatdan sevishingizni isbotini ko'ryapman-da. Har kuni qo'l ushlashib kelasizlar. Har kuni тренировка dasizlar. Motivatsiya olsa bo'ladi. Siri nimada buni, aka? Siri nimada? Sirni yaxshi ko'rishda. Million millionlar ichida topganim. Yulduz opam eng yaxshi taraflarini aytib bering. To'g'ri gap. To'g'ri gap. Dasturxonga bitta o'zi o'tirmaydi. Man kelmaguncha ovqat ham yemaydi. Baribir nima deyiladi, kichkina nonni ham olsa ham bunday birinchi manga beradi. Qoyil. Qoyil. Ha, salomat bo'l. E'tibor. Aytdim, e'tiborda. E'tibor, ishonch. Yerni joyiga qo'yish kerak. San ana shunda odam O'zi bo'ladi. keldingiz. Yaxshisan, betakrorsan shunchalar go'zal, yaratgandan bir noyob asar seni ko'rib.